Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugun число 2026-yil 7-mart kunisi Samarqand Jomboyda aravalarimizni topshiryapmiz. Mana Urgutli akaga bitta jo'rasi olgan ekan. Shunaqasining rangidan qilib berdik. Mana mashinalari. Samarqand mashinasi Urgut. Mana tepalarni ko'rsataman. Mana shamol keskichlari bor. Mana мощный qilib berdik. Urgutli akaga qilib berdik. 15 Lasetti balon. Amortizator ресор bo'ladi. Решётка lar, tentlar olinib qo'yiladigan. 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Kimga shunaqa chiroyli, sifatli pritseplar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ichkari tomonlari. Bizni boshqa sexlardan plyus taraflarimiz, aka. Краска uramiz, lak sepamiz, germetik bo'ladi. Sifat bo'yicha chiroyli qilib beraveramiz. Adres Samarqand Jomboyda. 1 мост, 2 мост pritseplar kerak bo'lsa, 15 ta tayyor pritseplarimiz bor. Mana shu yerda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol заказ qilaverasizlar. 1 мост, 2 мост taxlab beramiz. Наличие da tayyor pritseplarimiz ham bor. Buni Urgutga sotdik. Kim ko'plar narxini so'raydi. 11 million so'mga baraka bo'ldi. 1.40 ga 2.40. Mana katta trassani ustida mana shu akalar oldi mana.